So'nggi xabarlar. Afrika Chad Respublikasining sobiq prezidenti Hissen Habre 79 yoshida Senegal qamoqxonasida vafot etdi. U umrbod qamoq jazosiga hukm qilingan edi. Qayd etilishicha, Hissen Habrening o'limi haqida ma'lumotni Senegal rasmiylari tasdiqlagan. Mahalliy matbuotda yozilishicha, Chadning sobiq prezidenti koronavirus oqibatida vafot etgan. Ma'lumot o'rnida Habre 1982-yildan 1990-yilgacha Chadni boshqargan. U hukmronlik davrida sodir etilgan turli jinoyatlar uchun Afrikalik Pinochet laqabini olgan. Bugun 25-avgust kuni Toshkentdan Moskvaga uchgan Rossiyaning Aeroflot aviakompaniyasi samolyoti texnik sabablarga ko'ra ortga qaytdi. Bu haqda RIA Novosti Toshkent aeroporti vakiliga tayanib xabar berdi. Aeroflotning Su-7103 reysi bugun Toshkent xalqaro aeroportidan jadvalga muvofiq 05:10 da Moskvaga jo'nab ketgan. Ammo texnik sabablarga ko'ra ekipaj uchish aerodromga qaytishga qaror qildi va soat 07:00 da xavfsiz rejimda Toshkentdagi aeroportga qo'ndirildi degan aeroport vakili. Isroil mintaqada Eronning ta'sirini qisqartirishni xohlovchi arab davlatlari koalitsiyasini tuzmoqchi. Bu haqda Isroil bosh vaziri Naftali Bennett The New York Times gazetasiga bergan intervyusida ma'lum qildi. Bosh vazirga ko'ra, u ertaga 26-avgust kuni Washingtondagi AQSh prezidenti Joe Bidenga bu masala bo'yicha yangi strategik qarashlarini taqdim qiladi. Biz bu ekspansiyaga qarshilik ko'rsatadigan va uni to'xtatadigan barqaror arab davlatlari koalitsiyasini tuzish ustida ishlashimiz kerak degan Bennett. Isroil bosh vaziri rejasining tafsilotlariga va uni qaysi davlatlarni jalb qilish niyatida ekaniga to'xtalmagan.